qisqacha qilib o'zbekchaga tarjima qilganda mashinani bezatish kerak, ya'ni bitta vaqt beriladi. Shu berilgan vaqt ichida mana tekinga Frey degan Frey'dagi hamma mashinasini, любой mashinasini olib kirasiz. Keyin og'zi pasmi? Balkim. Keyin bunaqa narsalar beriladi, nomer, keyin fara, orqa, xullas shunaqa narsalar beriladi. Keyin bezatganlardan keyin u safe, ya'ni saqlanib qoladi, mana saqlangani. Bitta narsa yetishmayapti. Shunaqa saqlab qo'yasizlar. Men juda ko'p agar ovozim eshitilmagan bo'lsa, kimning mashinasi chiqqan ko'ramiz. Yaxshi. Tak, bitta narsani aytsam, kommentariyada yana qanaqa mashina berishimni yozib qoldiringlar. 10 tacha mashina berayotganman yoki adashmasam 20 tacha bo'lsa kerak. Tak. Keyin kimga qanaqa mashina yoqishini yozib qoldiringlar. Hammaning fokusi boshqacha. Agar birortasi sizga yoqmaydigan komment yozsa, siz unga javob qaytarib negativ yozmanglar. Tak. Yoppa. Masalan, menga Lamborghini yoqadi. U haqida short video chiqardim. Sizlardan katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki 82 ta obunachiga erishdik, Xudoga shukr. Tez 100 ta bo'lamiz, ya'ni 18 ta obunachi va biz 100 ta obunachiga erishamiz. Tak, shu oy oxirigacha 100 ta bo'lmoqchiman. Menga sizlar yordamingiz ancha kerak bo'ladi. Shu ketishda 5 yilchada 1 million bo'lsa kerak. 1 million 5 yil. 2012 yil bo'lsam 5 yil bo'lsam. Tak, hozirda men 13 yosh bo'lsam 18 yoshga to'larkanman. 18 yosh, 18. Tak, tepadagi vaqt tugashini kutamiz. Vaqt boshlanganda videoni davom ettiramiz. Tak, obunachilar, mana bu yerda mashinaga turar joy, ya'ni mashina qanaqa narsa sotsangiz bo'ladi. Hammasi narxga bog'liq. Men bitta mashinaga 30 mingga, ya'ni 6 ming, 15 ming yetishmayapti. Tak, shundan keyin shop degan joyga kirib, shu qolmayapti, keyin ko'rsataman bo'lmasam. Tak, boshladik. Tak, agar sizlar keyin mana shu mashinalar qaysi bir yoqqanini komment yozinglar. 2 partiyami, 3 partiyami o'ynaymiz yoki undan ko'p bo'lishi mumkin agar ulgursak. Yondaman. Tak. Bularga baho bermayotgan sababi men fokusim boshqacha. Ustiga qalb va shunaqa narsalar qo'yish menga yoqmaydi. Boshqacha fokusim bor-da. Tak, bu yoqqa kirib, buni bossanglar, bu yerda mashina qanaqa yurishini ko'rsatadi. Men ham sotib olganman $3000 ga. Qimmatga tushgan bu menga. Tak, shuning uchun
Videoga like bosib obuna bo'linglar. Tez bo'lsangiz bo'lardi. Mana bu mashinasi, u ham yo'ndagisi ham menga hech bir yoqmadi. Nimaga agar masalan hech narsasiz mashinani qalpoq shuna qo'shimcha narsa qilsa bo'ladi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Hozir emas, bezib turgancha. Lekin unaqa qilmasdan, hatto unaqa qilmasdan rangini o'zgartirsa ham odamda ularga yoqadi. Xullas shunaqa. Lekin mana bu bo'ladi. Faqat rang-barang bo'laveradi, bosamiz bunga. Sizlar qaysi bir yo'qotganligini komment yozinglar. Bunga bosish kerak zo'r. Menga shunaqa mashinalar yoqadi. Tak, unda ko'p gapiravermasdan qo'shiqi bor, o'shani qo'yaman. Mayli, eshitinglar. Так, obunachiligim bor. Bu 3-o'rin normalniy. Ajoyib. Tak, hali bitta mashinam bor. Agar vaqt juda ham cho'zilib ketadigan bo'lsa, uni sizlarga bittada ko'rsatib qolaman. Ikkita tak mayli, o'shani hozir ko'rsatgan yaxshidir. Yana bitta raund keyin ko'rsataman sizlarga. Audi. Shunaqa bagi bor ko'rsataman. Ish qilib boshqa bir shunaqa ko'rmagan bo'lsa bo'ldi. Yoki videoda boshqa ko'rdim. Agar videoda boshqa ko'ringan bo'lsa yozinglar komment. Tepadagi 3 2 1 boshlaydi. Biz asosinimiz Audi'ni ko'rsataymi, tak. Buni tanlayman. Yo, buni ko'rsataymi yoki endi buni ham baho beraylik. Buni qilaymi yo uni? Yana bittasi. Va buni qilaymi? Tabiatda ko'p turganligida Mustavrda anaroq Mustang, keyin yonda Dodge bor. Hellfire degani ikkalasi zo'r turgan hero ko'rsatmalar. Taksdan bilmadim, lekin fikrimni tezlar. Men Audi'ni qanaqa mashina o'qituvchimizga ko'rsataman. Tak, Lamborghini chelashitamiz. Mana. Agar Lamborghini'ni eng katta qanotlari bo'lsa, obuna bo'linglar, keyin like ham bosib qo'yinglar. Oldin bosamiz. Bezatishga emas, qaranglar. Pastda ko'plar Vel Paint turibdi. Akvasel mana shunaqa menga yoqmaydigan narsa chiqib keladi. Buni bossanglar g'ildirak qiyshaytirsa bo'ladi, lekin
Özümde olay. Tekrar çıkartalım. Endi ikisini bosamiz. Bu esa mashinani polniy rangini o'zgartiradi. Mana shu farasini bo'yashni o'rgatayim. Mana bunga kirasizlar, qo'llab degan kabi. Shu rangini chiqib tak, yana hech kimga aytib yurmanglar. Tak, shuni qilamiz, shuni saqlash xullas. Tak, ancha qay video chiqmadi. Hamma yangilikni qabul qilmaysiz. Shu haqida shorts bilan qilgandim. Bular o'tib ketgan videolar 2026-yil hammamizga baxt topkasin. Tak, 2026-yil agar Xudo xohlasa 1000 ta obunachi bo'lamiz. Tak, 1000 ta obunachi bo'lishim uchun ko'p obunachi kerak. Men bitta narsani bilaman, men sizlarni boshlarim kuzatmaydi, lekin obuna bo'lmaganlarni ham bor. Lekin sizlarning ichingizda ham obuna bo'lganlar bor. Agar o'sha obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsa, biz tez-tez 100 ta bo'lardik. Sizlarga fokus ko'rsatamiz. To'g'rida yo'qman-ku. Yana to'g'rida qoldi. Ko'pincha o'zim o'ynagan paytim bitta anaqalar orasiga chiqaman-da, anaqa bulutlarda nima yo'qlar oldiga tushaman-da, shunaqa narsa bezatib, o'z xohlagancha bezatadi, top bir oladi. Men shunaqa eng zo'ri qilsam, eng oxirgi o'rinni olaman. Tak, bu o'yinda level ham bor. Ya'ni daraja straight modur. Ya'ni birinchi noob pul rangda chiqadi, keyin ko'k, keyin shu, keyin bundan to'qrog'i, keyin qizili, yana ravdujli esa chiqsa kerak, yana bilmadim. Normalniy bezatsa bo'larkanmi? Bosamiz. Agar shu o'yinni topmoqchi bo'lsanglar, videoning oxirigacha ko'rsangiz, oxirida shu o'yinni o'ynamoqchi bo'lsangiz, oxirida shu o'yinning nomini yozib qoldiraman yoki videoning tagida bo'ladi. Hangi Bugatti keyin adashmasam o'ynasanglar, yetti o'ynasanglar Bugatti Tata degan ekan, lekin bu Bugatti Chiron berar ekan. Agar ertaga o'ynasam Bugatti Chiron'ni bo'lardim. Agar video cho'zilib ketsa, sizlar o'zi so'rayman. Ana ikkitasini qilishim kerak, bekor bitta patta qildim. Bu o'qiydi. Tak, mana mashinam ovozini eshitinglar. Kim birinchi o'rin, ikkinchi o'rin yaxshi.
Tak, endi menimcha dajji ko'rsatolmasam kerak. Shu bilan maksimum mayli 25 minutgacha video olaman, undan keyin olmayman. Sizga mashina ko'rsataman. Tak. Nanti birinchi o'rnaman. Shoshilmasam bo'ladi. Tak. Ko'rishga tayyormisizlar? Asini teskasini qo'yamiz. 3 2 1 Manyak kız. Annesi beyt ko'rsatgan. Yo'qmi? Dodge ko'rsatmasam ham boshqa ko'rsatmadim. Nega boshqacha o'zgartirganim mumkin. O'zgartirganim lekin. Asal mashina. Shunda masalan kinoda shunda keladi. Keyin orqasini, keyin bu yonini, keyin oldini. Tak. Bu siz trend video qilishga harakat menimcha o'xshadi. Yo'lga chiqqandir, kesib boshlama qilsaydi. Shu oxirgisilardan. Sizlar kanalga obuna bo'lib, like bosinglar, bilaman. Oramizda obuna bo'lmasa ko'radiganlar bor. Birinchi o'rin kun top yer, ya'ni pastda 550 ta turibdi-ku, unda 34 mingta. Top round. Xullas 2996 marta yutgan. Shuncha payt qanaqasiga o'zi ozgina mashina bo'lsa, maksimum 1 soat o'ynash mumkin. Lekin 14 kun o'ynagan, ketma-ket qanaqa vaqt yegan ekan. Men ana bugun kelardi, top 1da turdim kelardi. Lekin bitta o'yinga kirib qarasam, eng qiyin topish kerak bo'lgan narsadan ham anchagina topgan ekan. Keyin o'yinda oson topilarkan narsa, lekin u bo'yicha birinchi o'yin. Ko'pincha o'ylarda vaqt ko'rsatadi, vaqt. Ba'zi o'yinlarda men 2 soat o'ynaganmanda, yarim soat qolgandan chiqib ketganman nimagadir. Har safar shunaqa qilgan. Bitta o'yin bor edi. 2 soatda kuchni 15x qiladigan pet berardi. Keyin 30 kun o'ynasa 30xli pet berardi. U agar 1 kun kirmay qolsangiz boshidan bo'lardi. 2 kun 3 kun kirganda 1 kun kirmasam boshidan bo'ladi. Mana yetimda chiqdi. Hozir boshlanadi. Ketdi.
Birinci kutamıyoruz. İnsan naqd $6000 turadi sotib olishdi. 6000 chekida. Bundan keyin taxoni yani normal ya. Öyle birlikte düşünmüşüm. Hatta bundan keyin şey var ya. Bundan keyin kimdir? Yani adashmasam şey var. Bittasini bugatti kayban barakan. Ne diyorum bazen ne kadar bugatti. Bugatti haqida bilmayman. Çünkü menga deyarli yo'qmaydi. Unutganim chiqaradi adashmasam oldingi videolarimda. Bugatti'ni beraman deb bitta o'yinda Roblox o'yinida 5 million beraman deb, lekin hech kim na durjinatgan, na kirgan, like ham bo'lmagan, comment ham bo'lmagan. Keyin o'sha 3,5 million qolib ketgan. Hali ham turganmi bilmay, ana men chiqdim. Mantap topar olaman, topar. Ben qo'rqsam yanimdagi o'qituvchi. Nima yo'qmaydi. Umuman yo'qmaydi. Umuman yo'qmaydi. Narsalargacha oppoq qolgan, oppoq. Lekin menga uni qilishsa yo'qmaydi. Hammam dedi boshqacha. Yo'q, bani bo'lmadi. Bir narsa qo'shib, rangini o'zgartirmasdan shunaqa qilgani uchun top birda olsa, osmonlarga miyam uchib ketadi. Hani bir ikkita bo'lsa, hali mendan bitta lavishim. Görüşmek üzere video oldu. Şu sizin Kimber. Ben gözüm yaptırma kim? Yeah. Bana buna karayla radyocunyum der. Ben ne dedim? Takipçiler. Hammaga xayr. Bugungi video qiziq bo'ldi deb umid qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.